Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Man hozir sizga 100 dollar pul yuboraman, priz yutib oldim. Ha, shunday gap. Ana. Assalomu alaykum. Onajon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Mani taniysizmi? Bu kishi ham obuna. Kuzatadilarmi? Opam hozir pul yutib oldilar. Hozir kartangizni aytasiz, sizga pul tashlaymiz. Duo qilib qo'yasiz. Manam sizga nima degan? Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, sizga ham sog' salomatlik. Mana shu pulni oling. Darxon Inspiring School'dan ichidan sovg'asi bor. Buni ham qabul qilasiz. Rahmat. Qarang, opajon, yana bitta savol beraman. Agar menga obuna bo'lgan bo'lsangiz, hozir yana 100 dollar yutib ketasiz. Bo'lishim kerak. Qani, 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 bismillah. Dadosh bro. Qurban bo'lishim kerak shuning uchun Bismillah. kuzatganman. Alloh rozi bo'lsin. Qani, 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 qani. Mana birinchisi. Wow, o'rtoqlar, 100 dollar yutib oldilar. Gap bo'lishi mumkin emas. O'rtoqlar, har doimgidek mana shu videoga 100 mingta like bosilgandan keyin like bosganlardan bittasi 100 dollar yutib oladi. Hammaga omad.